Do'stlar, bugun man akam bilan Rivojdan tushunamiz. Assalomu alaykum do'stlar. Bugun bizlar ukam bilan rivojdan tushunamiz. Akam akam. O'tgan safar bitta video chiqarmoqchi edik. Let's play hali. Ammo o'ylab qo'ydik. Let's play'da chiqarmaymiz yangi. Nima deb bolalar katta videolarimizni ham ko'ringlar. Men ham katta videoni ko'ra, men ham katta video qilaman, ham kichkina video. Birinchi katta videolarimni ham bitta like bosib qo'yinglar. Kam odam ko'ryapti-da. Вообще kam. Bizani ko'rib turadigan odamlarga aytyapmiz buni. Aka, men to'rtta Hozir temirim buni ham bor. katta video qilamizmi? Ha, birinchi katta video, keyin kichkina video. Mana shu Yo'qolma temirim. Men ham temirim beraman. Temirimga tegma. Men ham temirim bor-da, ana shu yerdan ko'raman. Oyog'ing. Jallod bilan mana jon qara. Berasiz. Bor o'g'il, man temirim. Berasiz, baribir uraman. 48. Beraman men endi. Yo'q, ko'tlar bo'lsa. Bittasini olay. Man. Yo'qol. Ko'mir oling. Yo'q, temir man topdim. Man topdim. Man teshintayda qoch. Man topdim. Jallod man jonim. Qoch. Qoch. Man uni topdim. Unisini man topdim. Unisini man topdim. Buni man topdim. O'nta temirli bo'lib oldim. Ha? Bitta joyda o'nta temirli bo'lib oldim. Man chiqib ketdim. Nechta temirim bor? Ko'mir omad timsolli. Jallod bilaman uni. Manchi qolib ketdim. Qorong'idan qo'rqaman. Qo'rq. Ne, bu yoqqa keling. Yaxshi, fakelim bor. Nechta uryapti? Bo'ldi. Nechta jon qolgan qaradimi? To'rt yarim. Kerak kon topdim. Jonim bor, nechta ko'mirim bor? Kon topdim. Bitta ham ko'mirim bor. Aka, kon Yo'q, topdim. yo'q, Keling. Yo'q, yo'q. Shunday deyilami uka? Nima? Bil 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 deb so'kinamiz. Ya, salti. Qilamayapsizmi? Sal sabrli bo'ling aka. Qalqon. Cherka olish Man sehrli qo'lim. Man bu mani qo'lim emas. O'zimni qo'lim. Nimasi? Ham kon bor ekan. Mana shuni Aka, kon bor ekan. Bilaman. Yomon temir. Hali kirmaki, temirni eritaylik. Bir kuchaylik temir, temir kirkada. Hozir Deymiz jonim yegansan endi go'sht ber. Yo'q. Shunday ekanda jonim man urayotganda keyin temirni bermay o'tiraver ekan. Yovuzman-da man. Bolalar yovuzman, siz ishonmaysiz. Man bir yovuzman. Man yovuzroqman. Akam biladi bedavlarda. Keyin o'shanda yovuzlarcha yutganman. Aka ayting. Bu krissada, chista krissa. Shunaqa qilib qani deydi, qustiraman man. Mana bunday qilib qustiraman-da, keyin sovuraman. Ekranni nima qilyapsan? 15 ta lundam. 15 ta. Lundachamni 15 ta. Va nihoyatda sal ushlab himoyalandim. Qo'limda kirka, qo'limda temir qilich. Bransheletim ham bor. Nima nimalar? Temir qilichim bor, bransheletim bor. Bitta shular. Nima bo'lishi kerak? Endi qo'tir jo'mashmash ochib qolgan qo'tir jo'mashmashmi? Ya. Tit bo'lmaydi. Bitta taxt olib chiqing. Uka. Mana shu 20 Fakel uchun temir nima? Fakel uchun taxta olib chiqing. Taxtangiz bo'lsa fakel yasab bering. Hali buni 10 soat kutish kerak. Ey, taxtangiz bo'lsa menga bering. Aa. Az. Dusse. Dusse bile. Ovqatingiz bormi? Men fakel. Men fakel. Fakellardan shu. Dusse. Man jonim 3,5. Yo, bu taxta yaxshi. 3,5 ta jonim Yovuz. bor ekan. Yovuzman, nima yovuz. Yovuzmi? Bitta temir ezdan olsam bo'ladimi? Yo'q. Ya, shunchalik ko't bo'ldingiz, ha? Ya. Jonim kamda. Temirga jon nima aloqasi bor? A, temirim bo'lsa olsam bo'ladi, jon bo'ladi. A, Deymiz bilaman, bitta olganim yo'q. Ko't bo'lding, a? Mana bitta olay. Ko'tbachcha qarab tur hali ana shunchadi. Hozir o'zim birinchi rojani o'zim topgan temirlar. Kirka yasashga oladi ola. Nechta? Kirka ham osma ko'mir beraman. Blok yasa? Bitta bermanga. Bitta ol. Bitta ol. Deymiz. Bu 2 soatga yetadi endi. Manki, men temir eritishga narsa qo'shdim. Endi bitta kirka, bitta butsa berasan. O'zimga bir narsa yo'q. Voy, uzr, tek ketdi. Men 3,5 ta jonim bor. 3,5 ta. 3,5 ta. Qo'rqib. Deymiz. Ne? Yana 3 ta dona kerak. Ne? Deymiz. Rahmat. Yana 3 ta dona kerak ekan. Uzr, atala buramayapman. 3 ta dona olsa 3 ta dona diye. Uka. Mangachi, o'zim 3 ta o'zimgachi. dona qo'yaman, 3 ta donamni olaman. Men 3 ta dona qo'ydim. Endi 3 ta dona olaman. 2 ta. Deymiz bu menga. 3 ta dona olaman, nima? 2 ta. Mana. Ne, 2 ta olar ekanman. Bitta olasiz. Bitta dona qoldi. O'zimniki. Qanday? Shunday. Sizniki, sizniki 10 ta edi, ha? 14 ta edi. Bo'ldi. Endi verstakda kiramiz, shapkachan yasaymiz, xaportdan yasaymiz. Нормальный bo'ldimi endi? Bitta bronzelitam yo'q, butsa chamam yo'q. Qo'rqaman sabab. Minecraft yomon krista solaman-da lekin. Men yomon solaman. Vut vaqtda turib, mana o'zimnikini qo'yib pishirib olsam bo'ladimi? Yo'q. Yo'q. Ay, qo'rqib qochib ketib, qanaqadir Joker tuzoqchasiga tushib qoldim. Qo'rqdi. Bila. Ko'taring. Va. Temiring bormi? Temirim yo'q, 3 ta jonim bor. 8 ta temirim bor, 3 ta temirim bor. 8 ta pishmagan, 3 ta pishgan. Berib turing aka. Xo'p. Bolalar. Jonim yo'q, jonim yo'q. Ana qo'rqdim. Qayerga ketdi bu pismi u? Temir oldim. 8 ta temirni oldim-da. Qayerqa? Buyoqqa 8 ta temir pishmagan. Halicha o'g'il. Ketdi bu. 2 ta dona kerak temir. Bitta dona qo'ying. Men bronzelitim qara. Nechta nimasi bor temir? Ya, shapka yasadingiz. Ya. O'zi biling. Bitta ola bo'ldi, bitta ola bo'ldi, bitta ola bo'ldi, bitta ola bo'ldi, bitta ola bo'ldi. Bitta ola bo'ldi. Obdish sovutishga qo'ying. Bo'ldi. Bo'ldi. O'zi narsalar yasa oladi. Jon to'ldirishga nimadir olishga men tez chiqdim tepaga. Chiqmay turing endi. Jonim qani ovqatim ham uchta jonim. Ovqat beraman hozir. Ber. Deng. Xomiyizmi nima? Va pishiraman. Hozir mana Ya bu ham bo'lmay ekan temir ham. Haligacha to'lgan yo'qmi? Qancha temirli bilasizmi? 3 ta qoldi. Yo'q. Man bu Uloq haligacha kelgan yo'qmi? Minchikina telefon ketdi. Voy, blok 2 soat dedimki. Va sizga nechta temir? 10 minut bo'pti. Nechta temiringiz bor sizda? 6 ta. O'zim o'chiravering bo'ldi. Nimaga? Baribir blokim yig'laganlar Ha, bo'pti bolalar, xayr. Bu ikkinchi qism edi. Ikkinchi qism.